Bugün sizlerge uçit fiili hakkında malumat veremem. Uçit fiilini, yani iş hareketini bildiruvchi ushbu fiil bilen işletilinadigan başka pristavkalar. Mesela vyuchit, nauchit, izuchit, prouchit, uchitsa va hokazo. Ana shular qanday ma'no beradi? Shular haqida to'xtalib o'tamiz. Dastlab uchit so'zini o'zbek tilidagi ma'nosi. Uchit bu ta'lim bermoq, biror narsani o'rgatmoq, savodini chiqarmoq, hatto hayvonlarni ham o'rgatmoq, biror narsaga odatlantirmoq ma'nosini beradi. Shuningdek, uchit so'zining yana bir ma'nosi bu o'qimoq. Ha, o'qitmoq emas, o'qimoq. O'qitmoq ma'nosida ya uchu desangiz men o'qityapman, ya uchu degan holatda ayrim paytda esa men o'qiyapman. Masalan, biror narsani, matematiku, matematikani o'rganyapman degan ma'noda o'qiyapman. Uchit so'zini o'tgan zaman shakli quyidagicha. Ya'ni o'rgatdim, o'qitdim demoqchiman. O'rgatding, o'qitding. Я учил. Женский родларда я учила. Ты учил, яки ты учила. Он учил. Она учила. Куплида мы учили. Вы учили. Сіз оқыттыңыз. Они учили. Хазіргі заманда uchu o'qityapman. Uchish o'qityapsan. Uchit o'qityapti. Uchim o'qityapmiz. Uchite o'qityapsiz. Uchat o'qityaptilar. Eslatib o'taman, boshqa pristavkalar bilan ishlatilganda bu so'z xuddi ana shunday talaffuz qilinadi. Oldindan aytib o'taman, masalan, iz pristavkasi bilan izuchit. Masalan, o'qityapman deyish uchun uchu degan bo'lsangiz, endi iz pristavkasi bilan izuchu. Kelasi zamonda ushbu fe'l buduchit, budesh uchit, budet uchit, budem uchit, будете учить, будут учить. Учить сөзі құйдағы приставкалар білен ішілетілінады. Вы учить. Демек, учить сөзі вы приставкасы білен нема мана берады. Сіз мәктепті көпінші оқытушылар таманыдан дәрсіңі қылдың ма? Ана шу савал нештасыз. Яни, ruslarda ты выучил урок, ya'ni tayyorladingmi ma'nosida yodladingmi, shu narsani bilib oldingmi degan ma'noni beradi. Выучит so'zi demak o'qiy turib yodlab olmoq, bilib olmoq. She'rni yodlab olish mumkin. Berilgan topshiriqni yaxshilab o'qib, tushunib uni bilib olish mumkin. Bu birinchi ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi bu biror bir sohani to'laligicha o'qitib egallatish. Его выучили на космонавта. O'zbek tiliga tarjima qilinganda uni kosmonavt qilib tayyorlashdi. Ya'ni shu kosmonavt kasbini egallash uchun hamma narsani o'rgatishdi. Выучили. Bu uchit so'zini vy pristavkasi bilan mazmuni. Shuni aytish kerakki, ushbu выучит so'zini sinonimlari, ya'ni o'rniga boshqa pristavkalar bilan ham ishlatish mumkin bo'lgan so'zlar bor. Bu заучить, изучить. Endi ikkinchi
manasiga abuchit yoki nauchit degan so'zlar sinonim bo'la oladi. Aytmoqchimanki, shu vyuchit so'zini o'rniga siz abuchit yoki nauchit degan so'zni ishlatishingiz mumkin. Yuqorida biz aytdik, его выучили на космонавта dedik. Demak, uni o'rniga siz его обучили на космонавта yoki его научили на космонавта. Космонавт qilib tayyorlashdi. Hamma bilimni berishdi degan ma'noda ishlatishingiz mumkin. Keyingi pristavkamiz на, ya'ni научить. Bu o'z bilimini boshqaga berish. Boshqacha aytganda, o'qitish, o'rgatish. Научи меня, пожалуйста, dedi. Menga o'rgat buni, dedi. Yoki qoyilmaqom qilib, birorta ishni eplayotgan bir bolakayni qarab turib, kim o'rgatsanga buni, deyish uchun to научил тебя degan savolni berishingiz mumkin. Ya'ni kim o'rgatdi senga buni? O'rgatmoq научить. Вас научили писать по-русски? Sizni ruscha yozishga o'rgatishdimi? Изучить. Изучить so'zi bu из приставкасini учить so'ziga qo'shish bilan hosil qilindi. Biz anatomiya darsida inson tanasini tuzilishini o'rgandik degan gap aytmoqchi bo'lsangiz, ayni ana shu изучить so'zidan foydalanasiz. Sababi bu so'zning o'zbek tilidagi ma'nosi o'rganmoq. Мы изучили строение человека. Biz odam tuzilishini o'rgandik. Bundan tashqari yana bir ma'nosi bor. Aytaylik, sizga biror bir ma'lumotni yetkazishdi. Siz nima deysiz? Yaxshi, men bu ma'lumotni o'rganib chiqaman deysiz va tekshirib chiqasiz, ya'ni o'rganib chiqasiz. Ana shu ma'noda ham изучить so'zidan foydalanasiz. Он изучил весь материал. U hamma materialni o'rganib chiqdi. Keyingi pristavkamiz про. Проучить. Про pristavkasini mazmuniga e'tibor bersangiz, bu qandaydir biror narsani oldidan o'tish. Demak, o'rganish, o'qish jarayonida qandaydir vaqtni inobatga olib gapirilyapti. Aytaylik, я проучил алгебру всю ночь. Men algebrani tun bo'yi o'rgandim, o'qib chiqdim. E'tibor bering, проучил so'zi o'sha tun bo'yi shu ish bilan shug'ullanganligini, ya'ni o'rganganligini bildiryapti. Yoki bir student ikkinchi studentga axborot beryapti. Professor butun bir semestr davomida bizga mana shu temani yaxshilab tushuntirib qo'ydi. Ya'ni o'sha vaqt oralig'ida o'rgandi u. Проучил, проучила yoki проучили deb gapirilganda, demak, siz o'rgangansiz, lekin qandaydir vaqtni ham gapiryapsiz. Проучить so'zini yana bir ma'nosi bor. Bu o'zbek tilida ko'pincha men hali senga o'rgatib qo'yaman degan kinoyali gaplarni eshitgansiz. Aytaylik, biror bir bolakay sho'xlik qildi yoki biror bir idishni sindirdi. Aytganingizni qilmadi xullas. Ana shunda siz, men senga hali ko'rsatib qo'yaman, ya'ni o'rgatib qo'yaman. Bu qandaydir jazolash ohangida o'sha paytda shu so'zni ishlatilinadi. Masalan, mama проучила сына за грубость. Qo'pollik qilganligi uchun onasi o'g'liga tanbih berdi, ya'ni uni urushib qo'ydi. Проучила. Учить so'ziga себя ma'nosini beruvchi so'zni qo'shamiz. Учить себя. Себя so'zini qisqartiramiz ся va учить so'ziga qo'shamiz. Учиться so'zi hosil bo'ladi.
Uchitsa bu bilim olish, o'qish, ta'lim olish, tajriba olish, tajriba o'rganish. O'zi uchun. Ya uchus v universitete. Men universitetda o'qiyman. Ya'ni shu yerda ta'lim olaman. Uchit so'zini tuslang. O'tgan zamonda, hozirgi zamonda va kelasi zamonda. Endi pristavkalar qo'shilgan holatini ham xuddi shunday tuslab mashq qiling. Shunda siz o'qish, ta'lim olish, o'rgatish ma'nolarini yoki o'rganish davrini hisobga olib gapirishni sekin astalik bilan o'zingizda shakllantirasiz. Salomat bo'ling. Hurmatli tinglovchi, ekraningizda ko'rib turgan ushbu raqamga Telegram oching va murojaat qiling. Shunda siz shaxsan Telegram orqali mendan individual dars olishingiz va rus tilini o'rganishingiz mumkin bo'ladi.